Ijtimoiy tarmoqlarda Jahongir Otajonov ishtirok etgan to'y videosi ommalashdi. Mazkur to'y marosimi Samarqand shahrining Urgut tumanida bo'lib o'tgani aytilgan. Video tasvirda bir nechta yigitlar xonandaning ustidan pul sochganini ko'rish mumkin. Sochilgan pullar ko'pligidan yerga gilam kabi to'shalgan. Mazkur to'y tumanda yashovchi tadbirkorlardan biriga tegishli ekanligi aytilmoqda. Biroz avval Jahongir Otajonov poytaxtdagi to'ylarga 1.5 ming AQSh dollari evaziga xizmatga chiqish to'g'risida ma'lum qilgandi.